ko'tarilar ekan. Sitara. Ana qara. Bosgin. Qo'rqasanmi qizim? Boschi. Ana. Sulayman. Yana bosch istara. Qo'rqayapti-da. Qo'rqadi bundan bala. Istara bundan balatda qo'rqasanmi? Ana. Bir bosib qo'yapti arachalarda. Sitarani qushlar senga o'xshab turibdi, qara. Qushlar. Uchyapsan-ku? Bunday qilibdi. Qushlar. Mana qushlarni qarang qarshiga. Mana uchayotgan qushlarga qarang. O'zingga shukr onalar bo'lsin. Ana, to'xta, shoshma, yaxshilab to'xta olsin. Ana. Pastat suraymi?